Mashina olib kesib tarqatinglar o'sha haromi, sut harom, sut emgan haromilar. Bo'ldi, nima keragi bor? Izvordinglar-ku. E, nima qilayim? Bundoq ochib ko'rsatib beryapti deyman. Man nimanidir qilib qo'ysam, chichib qo'ysam, ha, chichib qo'ydim deyman. Aytsam bo'ladimi? Mayli, bundoq qilib turaman. Qaranglar mana, man sizlarga hozir, Bonu aytolmayapti, man sizlarga aytaman. U videoda osilgan ko'krak bilan. Barchaga assalomu alaykum. UzVibe kanaliga xush kelibsiz. Hurmatli tomoshabin, agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni va videolarga like bosishni unutmang. Bu sizlardan atigi bir soniya vaqtni talab etadi xolos, lekin ushbu harakatingiz bilan bizning kanal rivoji uchun juda katta hissa qo'shgan bo'lasiz. Barchaga oldindan rahmat. Yo'q, qanaqa qilib sizlar qora bilan oq farqiga bormasliginglar mumkin? Man shuni to'g'ri tushunganman. Mana bitta odamlar biz baqirib gapirayotganimiz. Qora bilan oqni ham qo'y, qo'pollashsam bo'ladimi? Mayli, bundoq qilib turaman. Qaranglar mana, man sizlarga hozir, Bonu aytolmayapti, man sizlarga aytaman. U videoda osilgan ko'krak bilan, nima desam ekan? Qanaqa tushuntirayman u gapni? Bonuda unaqa emas. Charchab ketdim, Bonuni ko'rib man уже asabiylashib ketyapman. Ya, to'g'risi, yaqin odamim menga aytdi: "Qo'y, nima qilasan? Kerak emas unaqa. Man unaqa narsalarga ishonmayman, kerak emas", deyapti-da. Tushonsam, hamma yaqinlarim, mani tanigan yaqinlarim aytyapti. Gap sizlar menga ishonishinglarda ham emas, man bilaman, chunki man o'zim emasman. Mani yaxshi ko'rib, sevib kuzatadigan xalq, bilmayman, balki sizlar mani hayotda ko'rmaganinglar uchun shunaqa deb o'ylayotgandir. Narsani aytay, o'sha videoni ko'rganlar, qaranglar. U telefon Redmi telefonda olingan. Вот именно. U paytda FaceApp yo'q edi-ku, yuzi FaceApp qilingan rasm. Baraka topkurlar, baraka topkurlar, bo'ldi. Qanchagacha sabr qilish mumkin? Вот qanchagacha sabr qilish mumkin? Sukut alomati rizo dedinglar. Hop dedim, indamadim. "Bonu opa, siz qanaqa bunaqa ish qilishingiz mumkin?" dedinglar. Hop dedim, indamadim. E, qo'y, nima keragi bor? Mana shunaqa детский narsalarga ishonadigan odamlar ham bormikin dedim. Umuman Instagramga, storiesga hech narsa demadim, gapirmadim. Qanaqa qilib sun'iy intellekt bilan mani o'xshatishinglar mumkin? Ay, eyligi ko'rinib turibdi-ku. Может, хватит уже? Mashina olib kesib tarqatinglar o'sha haromi, sut harom, sut emgan haromilar. Mana shuni olib tarqatinglar. Mana aqllaring yetsa, shuni olib tarqatinglar.